Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Mana navbatdagi reysimiz avtovokzal Katennikidan Moskva shahridan prymoy Toshkentga Abu Saxiy avtovokzaliga qarab xohlasa yo'nalish qilyapti. Aziz yurtdoshlar, kimdan kim shunaqa prymoy reyslarda legendarning UzAvtotranslans davlat tomonidan qo'yilgan reysli avtobuslarda ketmoqchi bo'lsa, bemalol bexijolat ekranda nomerlarga telefon qilib bog'lanib kelishlaring mumkin. Har xil yolg'onlarga, aldovlarga ishonmasdan shaxsiy nomerlarga telefon qilib bog'lanib kelaverasizlar. Aziz yurtdoshlar, bu reklama emas. Biz yurtdoshlar shunaqa qiynalmasdan prymoy reyslarda ketish uchun, shart-sharoitlarda ketish uchun oldan kelgancha qilinayotgan mehnatlar. Aziz yurtdoshlar, ko'rib turibsizlar, hamma Pamestan bileti ketyapti. Har xil yolg'onlarga, aldovlarga ishonmanglar. Avtobusimiz shart-sharoitlari, uchtadan voditellar, ishonch kameralar, monitorlar, zaryadka uskunalar, sidenalar 30 gradusga yotadi. Aziz yurtdoshlar, kimga qiziq bo'lsa, bemalol, bexijolat ekrandagi nomerga telefon qilib bog'lanib kelishlaring mumkin. Tanlovda adashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.